Doniyor Dilidorning yolg'on homiladorligi haqida shubhalana boshlagan lahzada ularning munosabatlari poydevori larzaga kela boshlaydi va boshqa tomonda kasalxona yotog'ida yotgan ota ilk bor o'z gunohlari qarshisida sinib tushadi. Keyingi qismda Doniyor indamay Dilidorning har bir harakatini kuzata boshlaydi. Dilidor esa onasi bilan birga haqiqat oshkor bo'lmasligi uchun yangi reja tuzadi. Boshqa tomonda Diyor otasining so'nggi istagini bajarish uchun onasini kasalxonaga olib borishga urinadi. Ammo yillar davomida yig'ilgan nafrat onaning qadamlarini to'xtatadi. Shu paytda Alisher Sevarani qaytarish uchun oxirgi bor harakat qiladi. Lekin Sevaraning sovuq munosabati uning yuragini parchalab yuboradi. Eng katta zarba esa Doniyor qo'liga Dilidorning butun yolg'onini fosh qiladigan dalil tushganida yuz beradi. Endi bu munosabatlar butunlay tugaydimi? Agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Yangi videolardan birinchi bo'lib xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqchasini ham yoqib qo'ying. Ushbu barcha prediksiyalar shaxsiy fikrlarimiz asosida tayyorlangan bo'lib, asl voqealar bundan farq qilishi mumkin.